من اسم مزفر و گزل فکرت جان قزه من تاشکن شهرده تولگم من شو کسب که منه بو جانم یونال درگلی هنرمندچلیک کسبانه شو ملی لباسلار و دوبلانه یرتش بویچه بزه هنرمند اویشمسی که ازا بولب شو کسب ده اوزمزانه تاپب شاگردلانه ارگتب شو کسب که یونال درب که وامزه یاشلیگم نه شو کسب که قزقان لگم سبب با وجودم بتوان محله گز هر پت کرده ل شنا که باش کیم ل هر خل بیزک ل وزلر یارتب وزلر ایجاد خلب شو نرسالان قیل لرده یان لرده کیچکی نلگم دو تر تماشا کلردم ارگانش که حرکت کلردم لیکن ارگان کنم ده ماشین کلرگه یعنی تکو ماشین است بولرده و پایت زینگر دیگه مش ماشین کلرگه بوم ل کور مگل لرده چکب اوترسام ماشینان بزب قیورردم دی و جانم اروش هر دلند. اوزم بار لگم ده کورس تمام ارگن استند. اتار دلند. برینچ خیلی اشلرم بو خورش حالگه کیم لات کردم. خواهیم خر خلمت آلا دن. کیچکینه کیچکینه اوش قیخ چل دن. لباس لیارتب. حرکت کردم ملی اسلوب تی یارتش که. خامده اوشانگا خوشب ملی لباس لرگا خوشب باش کیم لرنیم خوکر چالگه تیکه بیش کی لرنی بیزتب بیزنم چه قیعه اشلرم ما البته با وجودم کرده دل، دائما مختار دل، چونکه با وجودم اوزلار جدیم ولن یخش کرده دل دی، ای رغبت لانترش بلن کپرات تربیه کرده دل، بزنم مختار دل، اخشسه اخشمسه باربرشو کنقدر وای جدی چرا لی چخت بو خورشگاهی نلباسه، اخشابت، جدایم چرالی بود، اوزگیش بود، یعنی کلام ما بود، اوه بابا وجود ما دب مندن سورار دل، مشان ده دب خرسان بولد، یه ندهیم، اونن چرالی یارتش که لباس لانه حرکت کلارد. یشت همه هر خلجای رایانند اوت کم پایت مزده شنو خان نرسه بب خالدی که مثلا اخش میده خاله گن نرسم چخ میده اوشند جدیم عصبم بزرگه او خلامی من که چه سبلا او خلامی چخ ما اولی ما ماشا خان قفسه یه ندهم چرا لی بولاده دب اول نم شوند قزل گی شاگرد لگی تما قزل اسلام اولی ل اسلام بر خان قدر غای چخری ل اوزیل دن یعنی یارتش اچون شو خان قدر غای کری دب او کوچ لگی تما شاگرد لرم گشونده بذار برگلشه خامم از شو خانقدر یعنی چه کورنش یعنی چه بیزی اسلوب بیارب یارتم از مثلا بذار شو لباس لانی یارت کنده یکی بونسام باش کیم لرنی یارت کنم زده کپرا شو اش ولایت نه خلق نه ملی آنان لارگی قرب یارتش که حرکت قلم است مثلا بخاراچه اسلوب نه آگنده اول کپرا زردوزه قول میخنده بلن مشهور اشانگه بذار اش لگه یک را خلب یارتش که حرکت قلم است مثلاً سرخندریا ولایت نه کپرا اش یارقن رنگ لبلان خاصیه اوزیه جلب قلاده تارتده اش سرخندریا ولایتی که خاص منصب باش کیم لان یارتشته بذه اش سرخ کپرا یشل سرخ شنقه رنگ لدن فایده لانم است
Toshkent Farg'ona yo'nalishida bo'lsa, ko'proq o'sha bosh kiyimlarida qalampir gul ishlatiladi. Shunda biz shu do'ppiliga shunaqa qalampirli bezi qo'shib yaratib yaxamiz. Qadimda odamlar o'sha qo'l mehnatidan foydalanib, tabiiy mahsulotlardan foydalanardi. Masalan, ipaklardan yoki bo'lmasam tabiiy shoyi matolardan foydalanib, qosh kiyimlarni yaratib, hamda tabiiy bo'yoqlardan foydalanardi. Shu piyoz po'chog'ini rangidan yoki bo'lmasam o'sma, xina, mana shunaqa bo'yoqlardan, tabiiy bo'yoqlardan foydalanib yaratishardi. Masalan, hozirgi paytda biz shu do'ppilarni yaratishda zamonaviy uslubdan foydalanamiz. Masalan, yonlarini, tepalarini yaratish uchun biz kartondan foydalanamiz. Kartonni ustini har mana mato bilan qoplab, bu shoy atlas bo'ladi yoki bo'lmasam adras bo'ladi, shoy adras bo'ladi. O'zimizani Farg'onada chiqadi shu matolarimiz. O'sha yerdan olib keltirilganda biz tanlab, o'sha do'ppimizga mos qilib olamiz. O'sha mato bilan qoplanadi. Qoplangandan keyin mana masalan bu holatga keltirilib, shunda biz buni maxsus shaklda yoki bo'lmasam ko'rinishga ega bo'lgan do'ppini yaratamiz. Shu tayyor mahsulotimiz keyin shu holda chiqib keladi. Tayyor bo'lgandan so'ng biz unga yanada ko'rkamroq bo'lish uchun har xil bezeklar beramiz. Shunda biz har xil viloyatlarga mansub o'ziga xos bezeklardan foydalanib, o'sha yaratib beramiz. Milliy liboslarni yaratganimizda biz har bitta libosga o'ziga xos bosh kiyimi bilan yaratishga harakat qilamiz. Shu yaratgan liboslarimizni bosh kiyimlari bilan yangi kelinchaklarga taqdim etamiz. Barcha maktabli kelishadi, masalan, bog'cha bolalari kelishadi, har xil bayramlarga, o'sha raqslarga bizga iltimos qilishadi, biz ularga maxsus tayyorlab beramiz. Shunda bayramlar milliy kiyimlarda, o'sha bosh kiyimlari bilan o'ziga rom qilib, har bitta raqslari o'ziga xos bir qanaqadir milliy an'analar bilan juda ham ijro etilib, juda ham chiroyli chiqadi. Turli xil bolalarga mo'ljallangan ko'rik tanlovlarda, ko'rgazmalarda qatnashamiz. Bolalarni o'zimizga jalb qilib, shu kasbga yo'naltirishda yordam beramiz. Shu bizani ishimizni ko'rganda bolalar yoki bo'lmasam insonlar, mana Qo'qon festivalidagi festival qatnashchilari hamda boshqa davlatlardan kelgan mehmonlar ham ishimizni ko'rib, voy, juda ham chiroyli ekan, boshqacha ekan, bu qaysi millatga mansub, bu qaysi bir viloyatga mansub degan savollarga biz javob berardik va ularni xursandligini ko'rib, yanada ham kayfiyatimiz ko'tarilib, yangi ijod qilishimizga bir boshqacha turtki bo'lardi. Bizani, o'zimizni, milliy qadriyatlarimizni, milliy an'analarimizni yanada ham rivojlantirib, kelajak avlodlarimizga qoldirib shu hunarimizni hamda yo'qolib ketayotgan hunarlarimizni tiklab, kelajakda O'zbekistonda shu milliy hunarmandchilik rivojlanishini jahon miqyosida yanada ham rivojlanib, yuqori cho'qqilariga chiqishini xohlardim.